Nima deyapsan? Basharangni buzib qo'yaman hozir. Tushunyapsanmi? Sen o'rtoq yaxshimisan, bo'lyaptimi? E, nima gap? Tuzukmisanlar? Qalaysan, yaxshi. Ishlar bo'lyaptimi? E, nima gaplar? O'zlaring tinchmisan? Yaxshimi? Sog', qandaysizlar, брат? Yaxshi, rahmat. Nima gaplar? Senda nima gap? Og'ayni ishlaring bo'lyaptimi? Yaxshi, rahmat, bo'ladi, sekin. Yaxshimisan o'zing? Qayerda kelyapsan? Ha, uchrashuvim bor edi hozir. Bitta uchrashuvdan kelyapman, sen ko'rsataman senlarga hozir. Mana Imom bilan uchrashuvdan kelyapman hozir. Sanjarmisiniz yo'q? Ha, qo'yaver. Yaqinda erdan ajrashib ketdi. Shuni ilintirib oldim. Gaplashyapman, zo'r narsada. O'rtoq, seni ham jiyaning bor edi. Adashmasam, u ham yaqinda yerdan ajrashib ketdi. Jiyaning ham cho'tki narsada gaplashsammikin, o'rtoq? Tushunmadim. Nima deyapsan o'zi? Og'zingga qarab gapir, nima deyapsan? Basharangni buzib qo'yaman hozir. Tushunyapsanmi? To'xta, do'stim. Что вы делаете? Yoqmadi. Ko'rmadingmi o'zini gapini? E, to'xta, e. Ha, aytgan gapim yoqmadimi senga? O'zingga ravo ko'rmagan narsani birovlarga ravo ko'rmagin. Sandaqa ifloslarga insof bersan. Ne ne gunoh qildim bilmadim, ne ne harom ishlar qilmadim. Allohni nazarga ilmadim, ulgurmadim tavba qilishga.